mahallada dudu gap. Nima uchun konsert chiptalari qimmat? Jonli yetadiganlar kam. Bekorganan aytibsiz. Hammamiz xo'ja ko'rsinga ishlashga o'rganib qolganmiz. Narxlar juda ham baland. Fonogramma bo'ladigan konsertni ham narxi 150 ming. O'sha narlarni yo'q qilish kerak. Xalqni ko'mtagidan kelib chiqish kerak. Tonkadan naryak ko'ta olmaydigan san'atkorlarning chiptasi narxi baland. Kinochilarga ham bu taalluqli, to'g'rimi saydiki? Uyat emasmi bu? Meni kategoriyamni eng past qilinglar, iltimos. Assalomu alaykum azizlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum hurmatli aziz studiyamizga tashrif buyurgan ustozlar, san'atkorlar, aka-ukalar va hurmatli teletomoshabinlar. Mahallada dudu gap tok shousi demak efirda. Bugun o'ylaymanki, juda ham mazza qilib suhbatlashsak bo'ladigan mavzuyimiz bor. Bu mavzuni biz kengroq yoritishimiz ham mumkin albatta. Nima uchun konsert chiptalari qimmat? Men 40 yildan oshiq teatrda ishlayman. Hozir ancha balanku, lekin 40 ming kirish. Biz har kuni spektakl o'ynaymiz, har kuni chiptasi. Balkon 20 ming, 25 ming. Shunga ham o'rinib ozgina kirishadi, lekin kirishyapti spektakllarimiz. Zo'r-zo'r spektakllarimiz ko'p va kirgan odamlar hayotida bir marta ham spektaklga kirmagan odamlarni eshitaman de, voy, bu boshqacha bo'lar ekan u teatr deganlari. Voy, shunaqa mazza qildim-a. Voy, endi tushishim kerak. Men konsertlarga tushardim. Xafa bo'lmanglar, ashulachilar. Konsert boshqa ekan, spektakl sal boshqacharoq ekan. Mazza qildim deydigan gaplarni eshitib 100 kilo semirib ketaman-da. Endi jonli ijroda qilinadigan konsertga konsert narxi ham aytaylik 150 ming, fonogramma bo'ladigan konsertning ham narxi 150 ming. Lekin jonli ijroda har holda ko'proq orkestr qancha sozanda. Ular bilan repetitsiya qilish kerak, xuddi bizga o'xshab, bir oy, ikki oy repetitsiya qilish kerak har kuni jonli ijro aytish uchun. Ko'proq kutchi bular bilsanglar reklamaga berishadi. Ham sahnani yasatishga. Shuning uchun jonli ijroga ham, fonogrammaga ham uni xarajati bir xil. Lekin bu yerda tashkilotchining o'zi narx qo'ysa bo'ladi. Masalan, o'sha to'g'ri aytdingiz. Jonli ijroga masalan 300 ming qo'ysin, fonogrammaga 150 ming qo'ysin. Bit boshqa narsa ham bordi. Men eshitishimcha, mana shu konsertdagi biletlarni uni tarqatuvchilar bor va uni o'zini yarasha qonun qoidalari bor. Ular biladi, ular boradi ishxonalariga, gaplashishadi ishxona vakillari bilan. Kelamiz, kelishib olamiz deydi. Siz palonchi bilet olasiz, keyin odamlarning oyligidan olamiz. Ikkalamiz ham siz ishlaysiz, ham men ishlayman, ham bilet ham sotiladi. Majburiy yo'llar o'tkazish. Shunaqa ham qilishyapti-ku, to'g'rimanki, aytib berishdi shu narsani. Teatrda bu narsa yo'q-da. Hozir to'g'ri fikr aytdingiz, chiptalar oldin majburiy siz aytgandagi bo'lgan. Hozir unaqa narsa yo'q. Hozir talab bor. Chiptaga talab bor. Mana hozir yoshlarimizni fonogramma bilan jonlini solishtiradigan bo'lsak, yosh chiqib kelayotganlarda jonli yetadiganlar kam. Lekin fonogramma aytsa ham muxlisi juda ko'p. Ana o'shaning uchun uni chiptaning narxi kassada ham, boshqa joyda ham sun'iy ravishda ham o'sib ketib qoladi bu. Endi masalan viloyatlardan aynan konsert kuni yetib kelib bilet olib kiradigan odamlar bor-da. To'g'ri. Taxminan bir aytaylik 150 ming so'm hisob qilib kelgan bo'lsa, konsert kuniga yetib kelganda u 250 ming yoki 300 ming qoladi bechoralar. Yoshlar ichida jonli aytadiganlar kam deyapsiz. Nega? Bizga mana Davron Erga shukr jonli yaxshi ijro. Bizga murojaat qiladi, biz jonli aytamiz, bilamiz deydiganlar ko'p. Nega unaqa deyapsiz? Nega ko'rinmaydi? Chunki fonogrammshiklar hammayoni egallab olganda. U yoshlarni sizdagi kompaniyalari yo'q, ularga pul tikadigan kompaniyaning o'zi yo'q, ular o'zligisi bilan o'zligisi ovora. Mana hattoki odamlar puli bilan ham konsert qila olmayapti, chunki ularga ruxsat yo'q. Har xil ko'p o'shanaqa narsalar bor. Siz aytasizki, hozir hech kim anaqa qilishmaydi konsertlarga. Qilishadi, siz bilmaysiz. Hozirgacha o'sha o'tkazib yurishadi konsertlarga. O'sha nimaga 10 ta konsert beradi, nimaga 15 ta konsert beradi? Nima tesh bu hadib konsert berish kerakmi? 3 ta bersin, 4 ta bersin. Buni ham biznes qilib yuborishgan. Bu o'sha 4 tasiga yaraydi o'zi, 2 tasiga yaraydi. Yo'q, bu 10 ta qilish kerakdi. Men 10 ta konsert qildim deyish kerakdi, maqtanish kerak. Yo'q, 18 ta konsert qilish kerak. Albatta 18 ta konsert bergan odam qanaqasiga u 18 ta konsertini jonli etadi? To'g'ri. Keyin nima qiladi bu sahnani bezab, hadib? Kim beziydi sahnani?
talanti yo'q qo'shiqchi beziydi. Chunki o'sha bezakka qarashadi. Hamma kelib bezakka qarab o'tirishadi. A, mana katta-katta san'atkorlarni mashib bizani O'zbekistondagi emas, boshqa san'atkorlarni olaylik. Konsertida faqat jonli musiqachilar o'tiradi. Ular hech qachon 18 ta kostyum pidjakka almashtirmaydi. O'sha bitta chiroyli bitta mayka kiyib chiqadi, ustidan bitta pidjak kiyadi. Odamlarga ular san'atni tarqatadi. Ular san'ati bilan ularni oladi. Bezagi bilan emas. Svet chiroyli qo'yib qo'yishadi, hech qanaqa unaqa katta ekranlarni ham qo'yishmaydi, hech narsani qo'yishmaydi. Chunki biz hammamiz xo'ja ko'rsinga ishlashga o'rganib qolganmiz. Mana chet el safarlarida ko'p bo'lganmiz, chet el sahnalarida. Biz endi haliga aytgandek sahna bezak nimalariga o'rganib qolganmiz. Sahnani chiroyli qilaylik, sahnani ko'rinishini, pardalarni har xil qilib, haliga nima qilib. O'yinchilarni 88 ta ortiga qo'yib. Mana men chet ellarga borib nima qilganimda, biz endi shu nimadan chiqib boryapmizda. Qarasak sahnada qop-qora parda. Hech narsa yo'q. O'sha sahnada o'tiradigan biz sozandalarimiz bilan o'tiradigan stullardan, mikrofondan boshqa hech narsa yo'q. Sahnadagi orqa tomonda qora parda ilingan. Keyin ustozimiz so'radi Shavkat Mirzayev. Bu boshqa yaxshi pardalar yo'qmi dedilar-da. Bu birinchidan kulgili, lekin ular shuni javob berishdiki, yo'q, biz boshqa narsani ilmaymiz, chunki tomoshabinning fikri shu narsaga diqqatni chalg'imasligi uchun, diqqat chalg'imasligi uchun mana shu qilingan, shunday qilingan deb aytdilar, aytishdi-da. Bizda hozir haqiqatan bular aytganlaridek sahna bezagi, san'atkorlarimizni o'shaligi konsert tugaguncha to'r xil kiyinib chiqishlari, makiyajlarini 2 xil, 3 xil qilishligimiz. Bu hammasini ham tomoshabin ham biz o'rgatib qo'yapti. Va o'zimiz ham 100%dan ko'proq shuni o'rgatyapmiz xalqni. Ukamiz aytdilar, jonli ijro yoshlar ayta olmaydi. Bekorgina aytibsiz. Yoshlarimiz juda ham iste'dodli, juda ham ko'p. Narxlarni qarasak, ot kallasidek, narxlar juda ham baland. Mana kuni kecha men konsert berdim jonli ijroda. Zal to'la, lekin albatta 4000 ta nima qilganim yo'q, 2 oylab reklama qilmadim. Lekin sog'ingan jonli ijroni. Albatta. Shogirdlarim ham jonli ijroda aytdi, tomoshabinlar va shunaqa yoshlar bor-ku, chiroyli ovozi bor ekan, havas bilan nima qilyapti. Hozir 170 ming bo'lgan oldi qatorlar, orqa qatorlar 30 ming balkonlar. O'rtacha hisobda biz ayta olamizki 80 ming deb. Men o'zim har konsert dasturimdan oldin shu organizatorlarga aytamanki, bilet narxini qimmat qilmanglar, chunki haqiqiy san'at sevadigan insonlar, bu ko'cha-kuyda yurgan odamlar, ular konsertga tushkisi keladi, uni puli yo'q. Ustozim aytardiki, aytgan paytda oxirgi shu balkonga ham yetadigan bo'lish kerak ovozing. Chunki u yog'ida haqiqiy san'atni ixlos bo'ladi balkonda deb o'rgatgan. Polyotni bo'lish kerak derdi-da. Masalan, bizni 170 minglik biletimizni men agar Italiyadagilarga aytadigan bo'lsam, 17 euro deydigan bo'lsam, ular kulishi aniq, chunki u yoqda kecha siz operachi emas, qizilchi bo'lib qolasiz. Konsert bizda 170 ming bo'lganligi uchun ham hozir hali konsertimizga bir oy vaqt bor, sotilib ketilgan. Qishloqlardan kelsa qanaq oladi deyapti. Qishloqdagilar ham ilojini topyapti, chunki Toshkentdagi o'rtoqlarni bezovta qilyapti. Ular kelib olib ketishyapti. Shuning uchun vaqtliroq harakat qilish kerak, albatta. Biz ham Jenisbek, bu konsertni qilishdan sizdan maqsad biznes yoki pul ishlashmi yoki bo'lmasa o'sha qilgan ijodingizni shu muxlislaringizga yetkazish va texnik ishlagan personalga o'sha biletdan chiqadigan pul yetsa bo'ldi, shumi maqsad? Endi aytadi-yu, uni 5 so'mga olib 4 so'mga sotaman degan. Yong'oqni shaqirlashga ishqibozmisiz? Faqat shaqir-shuqirga qiziqaman deb. Xuddi shunaqa, bizda ham faqat zararga qo'yamiz. Hech qachon foydaga ishlamaganmiz. Agar foydaga ishlaydigan bo'lsa, mana shu ishlamaydi. Taxminan nechta odam ishlaydi sizda? Manda faqat orkestrda o'zida 120 ta odam, xor bilan 30 ta odam, 150 ta. Undan tashqari bizda Italiyadan mehmonlarimiz bor. Ularni har bitta biletni 10 milliondan keladigan bo'lsa, bizda kamida shu 200 million rasxod bo'ladi. Mana hozir bu jonli ijroga men
bilamanki bir ikki oydan bir tayinlanyapti. Fonogramma deb keldi. Konsert kuni soat 2 dan keyin kelishadi. Vaqtli kelgan u. Jonli ijro masalan konsert qiladiganlar mana bu yildan ko'paydi, lekin xudoga shukr. Eng birinchi bor men o'ylaymanki, o'sha narxlar teatr bo'lsinmi, konsert bo'lsinmi, estrada yoki kino, kinomi baribir bu o'sha xalqqa cho'mtagidan kelib chiqish kerak deb o'ylayman. O'zimizni o'sha maoshlarni qanaqa maoshlarni olishini bilamiz xalqimiz. Endi umuman qaraganda srednyi deymiz, o'sha nimalarni e'tiborga olib xalqimiz qanaqangi daromad oladiganligini e'tiborga olib, o'shandan kelib chiqish kerak menimcha narxlar. Men endi tushunaman, bu yerda orkestrlar bor katta. Janizbek, sizlar baribir davlatga qaragansizlar. Davlat sizlarga maosh ham to'laydi, o'sha muzikantlarga maoshlar to'laydi. Biz ham gastrolda yurganimizda oldin maoshga ishlardik-ku biz. Davlat bizani ozgina kiyintirardi ham, o'sha apparaturani berardi. Gastrolga borsak, o'sha nima deymiz, avtobuslarni, gostinitsa nimalarni, mehmonxona hammasini davlat to'lardi. Biz konsert berardik, o'sha konsertdan naloglarni to'lardik. Planlarimiz bo'lardi, o'sha 19 ta konsert bermasak 75% o'sha maosh olardik. O'shaning uchun plan berishimiz kerak edi. Shunga bog'liq biletlar ham o'sha payt hozir men narxlarni eshitib chochim tikib o'lib ketyapti. Men Komaldir Rahimovga bir konsert qo'ysak, domla usta deb murojaat qilsam, pulli qilasizlar deganlar. Ha, pulga qilamiz desam, meni tomoshabinlarim yoshi o'tganroq sal qiynab qo'yamiz deb qo'y dedilar. Keldim, keyin Komaldir aka hech saroyda sizni konsertingizni suratga olmagan ekanman. Mani ham ijodim, televideniyadagi ijodim tugab boryapti. Shuni qilaylik deb ustani shomirlarni oxirida zo'rlab konsert qildik. Keyin orttirdingmi dedilar. Orttirdim desam, menga ham tegadim dedilar, tegadi dedim, berdim. Bergan pulimga usta rahmatlik 150 ta hassa qildiribdilar. O'shani vodiydagi o'zlarining muxlislariga olib borib tarqatdilar. Men shuni guvohiman. Fransiyada yurganimda Xudoyon orkestrimdan borganimizda qizlarimiz kiyinish, yechinishga ulgurmasdan ketayotgan transportimizda o'zlarini kiyimlarda ketishayotgandi. Bizni so'rab qolishdi, qayerdansizlar deb. Keyin O'zbekistondanmiz desak, Munojat Yo'lchiyeva ham sizlar tomondanmi deb qoldi. Men Munojatxon Fransiyada. Ha, Fransiyada. Men mana shunday bir faxrimiz bo'lgan. Yaqindagina mana bizni Jenisbek, bizni O'zbekistondan hali hech kim Figaro'ni balkoniga chiqib ashlayotgan emas. Mana shu yigitga nasib qildi. Qarang, bizni san'atimizni dunyoga yoyib yurgan insonlarni chiptasini narxi pastda. G'anijon Toshmatovni gaplari bilan aytganda, betonkadan naryoqqa o'tolmaydigan san'atkorlarimizning chiptasi narxi baland. Lekin bugun mana odamni yuziga gapiradigan, insonni yuziga gapiradigan shunaqa imkoniyatlar tug'ildi, men juda xursand bo'lib o'tiribmiz. San'atkor, jonli ijro etadigan san'atkor shu 3 oy bo'ladimi, 2 oy bo'ladimi, har kuni tayyorgarlik qiladi. O'sha konsert o'tguncha asablarim charchaydi. Haligi kuch-quvvatda ham ancha ketadi. Biz uchun o'sha konsertdan pul tushdimi, pul qoldimi degan fikr bo'lmaydi bizda. Bu ikkinchi darajalik. Kategoriya bo'lish kerak, kategoriya. Ana shu narsa bo'lish kerak. Kategoriyalar. Buni qonunlashtirib, buni ham bo'lish kerak. O'sha eski paytda kategoriyalar bo'lardi. Mana mana shu odam jonli yetadi. Juda ham yaxshi. Eng yuqori kategoriya, keyin pastroq kategoriya va pas kategoriyalar. Bu juda ham bir qanaqadir nozik narsalarda shularga mana ahamiyat berilsa, o'shanda hammasi o'z joy-joyiga tushadi. Kategoriya belgilash kerak deyapsiz. U marti mu tomoshabinlarga, balki mu qo'shiqchiga bo'lishi mumkin yoki aktyorga. Lekin men bir narsani so'rardim, agar efirga ketadigan bo'lsa, meni kategoriyamni eng past qilinglar iltimos, chunki men litsenziyaga kamroq pul to'layman-da shunda. Yana so'rablari bor. Bilasizmi, bu litsenziya degan gap, bu ham bu boshqacha narsa. Mana umuman unvonim yo'q, hech qanaqa. Men juda ham xursandman sizdagi. Chunki men ham o'sha kategoriyasini past to'rlayman. Shuning uchun bizda ano dvoynoy standart degan narsalar bor. Shu dvoynoy standartlar yo'qolsa, haqiqiy san'atkor bu deb tan olinsa, bizni ko'pincha
zo'rlanib tan ola bilishni xohlamaymiz va qo'rqamiz tan olishdan. Chunki bizni tan olsak, bu keyin ko'tarilib ketadi, keyin bu bizani tanimay qoladi deb o'ylaymiz. Yo'q, tan ola bilish kerak. Agar zo'r bo'lsa, zo'r bo'lib, kategoriyasi ham zo'r bo'lib, xalq artisti bo'lib, hamma narsalardan ixlos bo'lish, hech narsani to'lash kerak emas u odam. Unga hukumat zo'r uy berish kerak. Zo'r bitta mashina, men sizga aytdim-ku, siz agar Fransiyada yashaganingizda, munojat etib, siz Bentley da yurardingiz, dedim-ku men sizga. Shunaqa bo'lishi shart deb o'ylayman. Litsenziyani fidoi o'sha bir paytlar bor edi. Biz filarmonda ishlab yurgan paytimizda xalq artistlariga litsenziyani ozod qilingan edik. Mana shu narsani amalga oshirsa yaxshi bo'lar edi. Chunki biz har doim ham konsert qilib pul ishlaymiz deb, konsert orqasidan quvmaymiz. Endi estradaga kelsak, zarurmikan o'sha bir 70 ta odam sahnada skripka nimadacha, bitta hozir klavishlar bor, nimada hamma o'sha orkestrlar ichida bor. Balkim bizani o'sha konsertlarimizni ham kam chiqimroq qilib, o'shandan kelib chiqib narxlar ham biletlar jonli. Jonli. Mana Cesare Evor degan ijrochimiz rahmatli bo'lgan. Oyog'i yalang'oyoq nima chiqardi. 5-6 ta orqasida musiqachilar bo'lardi. Raqsga tushmasdi, kiyinmasdi. Ashulay tardi, hamma lol qorib o'tdi. Chunki o'sha muxlislarimiz mashq qo'shiq uchun kelardi. O'shani raqsga tushishini yoki kostyumlarini kiyinishini qaragan emas, ko'rgan emas. Ko'plab yoshlar keladi studiyamizga shunaqa jonli ovozga ega, lekin mablag'i yo'q. Estradadami, milliy yo'nalishdami? Mana agar ishonsanglar, agar eshitgan bo'lsanglar, mana shu kelgan yoshlar uchun men umuman kelib ijod qilayotganini ko'rsam, studiyada bo'lmaman, bepul qilib berganman. Ko'pchilik biladi, ko'p yoshlarimiz meni biladi, kelishadi, iltimos qilsa yozib ketaver deyman. Sababi o'zim ham farzandim shu san'at yo'nalishida. Men hozirgacha aytaman, meni ham kuchim, imkoniyatim bor reklamasini qilib tashab, fonograma bilan chiqarib. Bolam, birinchi konsertingni xudo xolisa, mana har 2 kunda vokalda. Birinchi konsertingni xudo xolisa jonli ravishda qo'yamiz. Chunki sen o'sha sahnaga jonli chiqqin deb o'zim shunga harakat qildiraman. Birinchi konserti va keyingilarni ham, deydi. Keyingilarni ham. Shunaqa juda ham shunaqa o'zimni niyatim bor. Agar san'at jihatidan to'ylardagi bo'layotgan masxarabozliklarni baholaydigan bo'lsak, kechiras. Restoran xodimlari 4 ta 5 ta umuman san'atga yaqin yo'lamagan yoshlardan guruhlar qilib qo'yishgan, arzimagan puliga kimni fonogrammasiga qo'shiq aytayapti, xudo biladi, lekin asl san'at egalari munojatman aytgandek sahna ortida qolib ketishyapti, hattoki ularni to'yi yo'q. Narxiga qaytsak, tashkilotchiligi ham oson emas. Tashkilotchilar bu yerda foyda qilmaydi, palchdi. San'atkorni menimcha reytingi belgilaydi. Bozor munosabati bo'lish kerak san'atda. Misol uchun Amerikada ham misol uchun yoki chet elliklar bizga kelsa, biz ularni biletini sun'iy ravishda arzon qila olmaymiz-ku. Ming xil dekoratsiya qurilgan, kiyimlar o'zgargan, yana o'sha narxlar bilet, endi bilet narxi ko'tarilishga olib keladi. Mana shu O'zbekistonda mehmon kelsa, chet eldan kelsa, butun dunyodan kelsa, birinchi navbatda shu yigitni olib chiqishadi-da, operani yetirishadi. Keyin esdan chiqarib yuborishadi. Keyin buni litsenziyasi, keyin bunaligi, mana to'laydigan biz 50 ta odam bor buni, bitta armiyasi bor buni. Buni armiyasi bor. Durujba xalqlar saroyida keyin so'rashmaydi bundan, lekin bundan ham o'sha bilet narxini qilishyapti. Uyat emasmi bu? O'zbek san'atini bugungi kunda butun dunyoga taratayotgan munojatxon bulardan endi kelib biletdi. Bular qancha turadi? San'at hech qachon pul turmaydi. Ko'chaga chiqib ketadigan biletlarni ham o'shalarni yo'q qilish kerak. O'sha odamlar sotmasligi kerak ko'chada. Bu ochiq, buni ham o'zi biznes qilib yuborishdi. Buni ham tijoratga aylandi. Yaxshi bir qanaqadir qo'shiqchi bo'ladi, yo'q yaxshi o'sha million bo'ladi, yo'q qanaqa bo'ladi. Hamma zo'r biletlarni olib qo'yishadi, i uni 2 barobar qilib qo'ldan sotishadi. Endi moddiy taraf yo'q. Masalan, hamma narsa tekin bo'lish kerak deydigan bo'lsa, hozirgi paytda, hozirgi zamonda bu o'ylaymanki, aqlli insonning fikri bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki san'atkor ham o'sha orzu-havas bilan yashaydi. Yoshlarimiz ham orzu-havasi bor o'ziga yarasha. Ular ham xuddi o'sha o'zini hunaridan, san'at ham bir hunar, iste'dod, hunar deb o'ylayman. O'sha hunaridan moddiy tarafdan foydalanish kerak. Moddiy tarafdan
o'sha o'zini orzu qilgan, masalan, o'sha hozirgi zamonaviy texnologiya bo'ladimi, yo mashina bo'ladimi, yo boshqa bo'ladimi, chiqib orzu niyat qilganlarga hammasiga erishishga haqli deb o'ylayman. Endi bu narsa yana o'sha chiptalarning qimmat bo'lishi, konsert dasturlarini masalan har xil bo'lishi, ularni masalan bittasi qimmat, bittasi arzon bo'lishiga sabablar o'ylaymanki, faqatgina bu san'atkorni, keyin o'sha tashkilotchilarniki emas. O'zi bu narsa o'sha xalqimizni haqiqatan mana ko'mishxon aytdilar. Ijtimoiy sharoitiga qarab bo'lish kerak bu narsalar hammasi. Men xohlardimki shu hammaga insof bersin. Confiarsi l'anima pare attinanzi a Roma, ma parve in mano un veglio che m'afferrò la chioma. Il senso è pio travolto, la man gelo sul brando, e il mi sorriso al volto, e tal me fe comando. Tarre traur chiuso il varco. Mahşar günü körəm dirəm ul sərvi qaməti gər andəhəm körünməsə kil kör qiyaməti tərkimi etin ey kün gül ay yami gül kilur albat bu işin çekilur bir nadamatin Mecnun Sahar etmedi mulki malamati ya ray vay Sağ bo'ling, omon bo'ling.